Mana ko'rishingiz mumkin, operatsiya bo'lganiga 20 kun bo'lgan quloq, hech qayerda chok yo'q, izi yo'q, шрам yo'q. Hammasi quloqni ichidan bajarilgan. Mana endi quloq pardasini ko'rsatamiz. 20 kunlik natija. Mana quloq pardasi ideal holatda bitgan. Уже qon tomirlar o'sib, o'zlarini pardalaridek bo'lib ketgan. Xola, eshitishlar qanaqa? Eshitish yaxshi. Hozir tekshirganimda eshitish bor. Oldin yo'q edi bu qulog'imda eshitish. Hozir eshityapsiz a? Bu endi 20 kunlik natija. Xudo xohlasa, bundan keyin yana kundan kunga yaxshilanib boraveradi. Biz hozir tashqi tarafdagi губка larni olib tashladik. Bu quloqni orqasida bo'lsa, американский o'zi so'riladigan губка lar bor. Ular 2-3 oy davomida so'rilib ketadi. Kundan kunga ish yaxshilanib boradi. Operatsiya payti qiynalmadingizmi? Sizda ham burun operatsiyasi bo'lgan, ham gaymorit operatsiyasi bo'lgan, ham quloq operatsiyasi bo'lgan. Ham plomba olgan. Ham To'rtta operatsiya. To'rtta operatsiya bo'lgan. Qiynalmadingizmi? Yo'q, judayam yaxshi edi. Og'riqlar bo'lmadimi? Yo'q, og'riq bo'lgani yo'q. Sezilmadi hech narsa. Umuman og'riq sezganim yo'q. Operatsiyadan keyin ham qiynalmadingizmi? Yo'q. Yaxshi. Nima tavsiya qilasiz? Mana necha yildan beri quloq oqishi, og'rishi bilan yurgan edingiz. Burundagi muammolar bilan yuruvdingiz. Kelib qildirgan yaxshimi, yuvib, chayib yudirgan yaxshimi? Yo'q, qildirish kerak ekan, vaqtida qildirish kerak. Faqat muddat o'tib ketgandan keyin keldimda, ancha vaqt. Xudo xohlasa, lekin natija zo'r. Burun ham zo'r, quloq ham zo'r inshaalloh. Bundan keyin yana ham yaxshilanib boriladi eshitishlar. Xo'p? Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat. Rahmat.